Oliy Majlis Qonunchilik palatasida Xalq Demokratik partiyasi fraksiyasi va fuqarolarning sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasining qo'shma yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda parlament quyi palatasi huzuridagi aholi salomatligini mustahkamlash borasidagi islohotlarni hayotga tatbiq etish bo'yicha parlament komissiyasi sog'liqni saqlash vazirligi bilan hamkorlikda tibbiyot sohasining quyi tizimi uchun belgilangan vazifalarning ijrosi bilan bog'liq masalalar muhokama etildi. Ta'kidlanganidek, joriy yilning fevral oyida O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi fraksiyasining a'zolari xalq deputatlari kengashlari bilan birgalikda oilaviy shifokorlik punktlari va oilaviy poliklinikalar faoliyatini joylarga chiqib o'rgangan edi. 2021 yilda tashkil etilishi belgilangan 100 ta oilaviy shifokorlik punkti va 28 ta oilaviy poliklinikaning faoliyatiga alohida e'tibor qaratildi. Yig'ilishda o'rganish natijalari bo'yicha Xalq Demokratik partiyasi fraksiyasi va fuqarolarning sog'lig'ini saqlash qo'mitasi tomonidan atroflicha ma'lumot berildi. 23 fevraldan 27 fevralgacha joylarga chiqib o'rganildi. Bunda albatta ular 7 ta ko'rsatkichlarga e'tibor qilindi. Aytilik, binolariga, moddiy texnika bazasining ta'minlanishi, kadrlar salohiyati, dori-darmonning ta'minoti, undan tashqari aholining fikri o'rganildi. Mamlakatimizda aholiga birlamchi tibbiy sanitariya yordamini ko'rsatishning sifati, samaradorligi va ommabopligini oshirish, tibbiyot xodimlarining jamiyatdagi o'rni va maqomini kuchaytirish maqsadida birgina o'tgan yilning o'zida tibbiy xizmat sifatini oshirishga qaratilgan 20 dan ortiq farmon va qarorlar qabul qilingan. Mutaxassislarga yordam berish uchun terapiya, pediatriya, akusherlik va patronaj bo'yicha tibbiyot brigadalari tashkil etilgan. Mazkur brigadalar o'zlariga biriktirilgan oilalar kesimida tibbiy xaritalar shakllantirib, manzilli ish olib borishi belgilangan edi. Muhokama natijasida shunga erishdikki, kelgusida berilgan fikrlarni inobatga olgan holda ushbu oilaviy shifokorlik punktlari hamda oilaviy poliklinikalarni tegishli tibbiy jihozlar bilan ta'minlash, ularni moddiy texnik bazasini rivojlantirishga katta e'tibor qaratiladi. Bu Sog'liqni saqlash vazirligi hamda hududiy hokimliklar tomonidan amalga oshiriladi. 2022 yilda jami 136 birlamchi tibbiy sanitariya muassasalarini tashkil etish rejasi qo'yildi hamda ularni mahalla kesimida tarmoq rejalari ishlab chiqildi va tasdiqlandi. Qo'shma yig'ilishda sog'liqni saqlash sohasining quyi tizimida amalga oshirilayotgan muhim ishlar e'tirof etilgan holda aniqlangan kamchiliklarni sa'y-harakatlarni birlashtirish orqali bartaraf etish kerakligi ta'kidlandi. Turli sabablar bilan faoliyati yo'lga qo'yilmagan oilaviy shifokorlik punktlari va oilaviy poliklinikalar faoliyatini samarali tashkil etish, parlament va deputatlik nazoratini kuchaytirish bo'yicha choralar belgilandi.